Assalomu alaykum azizlar. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri Ruslanbek Davletov boshchiligidagi O'zbekiston hukumati delegatsiyasi hay'ati shu kunlarda Londonga tashrif buyurgan. Biz demak Ruslanbek Davletov hamda boshqa rasmiylar bilan O'zbekistonning Londondagi elchixonasida uchrashib turibmiz. Vazir janoblari, xush kelibsiz. Avvalambor Buyuk Britaniyaga tashrifdan maqsad haqida qisqacha gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Rahmat shu intervyu berishga taklif qilganlaringiz uchun. Buyuk Britaniya bilan O'zbekistonni juda katta aloqalar bog'lab turadi. Ayniqsa oxirgi shu 2.5-3 yilning ichida bu aloqalar juda kuchaydi. Hamma sohada kuchaydi. Shuning uchun biz Adliya vazirligi sifatida bu bo'layotgan jarayonlardan o'zimizga xulosa chiqarib, Buyuk Britaniyadagi demak o'zimizni tegishli vazirliklar bilan hamkorlarimiz bilan oramizdagi munosabatni yaxshilash uchun bu yerga keldik. Birinchi navbatda asosiy maqsadimiz Buyuk Britaniyada siz ham yaxshi bilasiz, oliy ta'lim muassasalari tizimi juda rivojlangan. Shuning uchun biz ham o'sha huquq sohasida Buyuk Britaniya universitetlarini O'zbekistonga taklif qilib keldik. Juda katta muzokaralar olib bordik. Mana hozir o'sha muzokaralarimizning oxirgi bosqichlariga keldik. Ya'ni bevosita University of Law Buyuk Britaniya universitetini O'zbekistonda filialni ochish masalalari bo'yicha memorandum imzoladik va buni hozir biz tegishli yo'l xaritasi tasdiqlab aniq maqsadga yo'naltirilgan ishlarni amalga oshirish kelishib oldik. Bu birinchi yo'nalish. Ikkinchi yo'nalishimiz, xabaringiz bor, Buyuk Britaniya o'zini ingliz huquqi bilan juda dunyoda yaxshi nom qozongan, juda katta obro' e'tiborga ega, chunki qonun ustuvorligi ingliz huquqi misolida juda katta tarqalgan butun dunyoda. Bizda ham hozir bo'layotgan jarayonlarimizda mana o'sha erkin iqtisodiy zonalarimizda ham oxirgi chiqqan qaror farmonlarni ko'radigan bo'lsangiz, u yerda bevosita ingliz huquqini qo'llash amaliyotini kiritish masalasi ko'ndalang qo'yilgan. Xo'jalik subyektlari bo'yicha. Bu endi o'ziga yarasha tartib taomillari bor, ya'ni ma'lum bir hududda o'sha yerdagi investitsion jozibadorlikni kuchaytirish uchun kelgan investorlar ertaga uni nima kutayapti, shuni oldindan bilishi uchun ingliz huquqiga juda katta tayanishadi. O'zi kelyaptimi investorlar? Investorlar albatta kelyapti. Investorlar albatta kelyapti. Bu borada xabaringiz bor, juda katta ishlar qilingan. Institutsional nuqtai nazardan alohida vazirliklar tuzilgan. Juda katta qonunchilikdagi o'zgarishlar bo'lgan. Bizi o'sha o'zimizni tadbirkorlarimiz, o'zimizni O'zbekiston tadbirkorlarini oldida turgan to'siqlarni olib tashlash bo'yicha katta ishlar qilingan. Lekin deb gapirishimiz kerak, juda katta ishni hal qilishimiz kerak. Chunki bizni hozir mana prezidentimiz tomonidan ham qo'yilayotgan masala bu korrupsiyaga qarshi kurashish, bu byurokratiyaga qarshi kurashish, hamma yoqda qog'ozbozlik, bu insonlarni hayoti qog'oz bilan bog'liq bo'lmasligi kerak. Ular davlat organlari bilan munosabat qilganda juda yengil kelib o'zini ishlarini bitirish kerak. Bu borada hal qiladigan ishlarimiz juda ko'p. Endi mana korrupsiya haqida gapirdingiz. Kuni kecha sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov hukm o'qildi. 10 yillik qamoq hukmi va boshqa, demak, sobiq prokuratura tizimidagi sobiq amaldorlarga. Ayni paytda undan keyingi ikkita bosh prokuror ayni ayblovlar bilan, ya'ni korrupsiya ayblovlari bilan hozir tergovda, buni prezident e'lon qildi. Oxirgi bosh prokuror ustidan. Biz bilamiz, Adliya vazirligi tizimida korrupsiyaga qarshi qandaydir choralar ko'rayotgan xabarimiz bor. Shu ochiqlik, shaffoflik masalasida. Lekin boshqa idoralarda, deylik, boshqa davlat idoralarida, xususan korrupsiya eng avj olgan deb ishonadigan huquq tartibot tizimlarida, buni masalan prezident ochiq-oydin aytyapti, militsiyada, ichki ishlar idoralarida, prokuratura tizimlarida, bojxona yoki soliq idoralarida ham Adliya vazirligi tizimida kurashlayotgani kabi korrupsiyaga qarshi yetarli choralar ko'rilyapti deb ayta olamizmi? Endi siz hozir shunaqa xulosaga kelishingiz uchun albatta buni chuqur tahlil qilish kerak. Qanday edi-yu, qanday bo'ldi? Albatta, u yoki bu vazirlikda qilinayotgan ishlar bir xil tempda ketmaydi. Har bir o'sha demak rahbarlari bor, o'zini hayati bor, o'zini sohasidagi mutasaddilari bor, bilimidan, tajribasidan, xalqaro tajribadan kelib chiqib, o'zlari tegishli choralarni ko'radi. Bizni tizim aytayotgan tizimimiz ham biz mana aytishimiz kerak, ancha ish qildik, lekin adliya tizimida korrupsiya yo'qoldi degani emas. Juda ko'p biz hali aholi tomonidan e'tirozlar bildirilyapti biz tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlarga. Buni ustida hali katta ishlashimiz kerak. Va ikkinchi tomoni, Adliya vazirligi tizimida 7000 ta odam ishlaydi. Lekin Ichki ishlar vazirligi tizimida
100 ming talab masalan odam ishlash mumkin. Juda katta tashkilotlar, boshqana ham aytgansiz, aytgan tashkilotlaringiz. Shuning uchun bu albatta vaqt oladi. Faqat men endi u boshqa vazirliklarda bo'layotgan o'sha korrupsiyaga qarshi kurashning qanchalik samarali bo'layotganligiga baho bera olmayman, chunki men uni hali tahlil qilib, ichiga kirib, qandaydir qo'limda tayyor ma'lumotim yo'q, lekin aytmoqchi bo'lgan narsam shundan iboratki, aniq xulosam shundan iboratki, yetarli emas. Xulosam shunaqa, yetarli emas, hali juda ko'p ishlashimiz kerak. Mana siz aytgan o'sha hozir keltirgan misollaringiz bunga juda yaqqol misol. Endi yana bir masala, aynan o'sha korrupsiya ayblovlari bilan mahkamaga tortilgan sobiq amaldorlar ustidan sud jarayonlari hamma joyda bir xil, demakki, yopiq o'tyapti. Maxfiylik grifi ostida tergov jarayoni ham, sud jarayonlari ham, hatto hukm ham yopiq o'tdi. Demakki, bu qanchalik asosli, ya'ni nima asosida yopiq o'tyapti bu sud jarayonlari deylik? Ochiq shaffoflik ta'minlanish kerak emasmi sizningcha? Bitta narsa aytishim kerak, u yerda bo'layotgan o'sha sud jarayonlarini nimaga ochiq yopiqligi nuqtai nazaridan men hozir sizga aniq bir asos keltira olmasligim sababi sud tizimi o'zi mustaqil ravishda ishlaydi. Bir narsa deb men u sud tizimida shu bo'lgan qarorni hozir asosligini men aytishga vakolatimiz yo'q. Sud tizimi alohida tizim bo'lganligi uchun bu birinchi, ikkinchidan davlat sirlari bilan bog'liq bo'lgan agar holat bo'ladigan bo'lsa, albatta bizni protsessual kodekslarimiz bor. Jinoyat protsessual kodeksi bo'yicha ham masalan sud yopiq majlisni o'tkazish haqqi bor. Ba'zi qonunlarni, qarorlarni ijrosi, demakki, paysalga solinayotgan bo'lsa, boshqalarniki rasman kechiktirilyapti deylik. O'sha yodingizda bo'lsa, davlat dasturiga kiritilgan propiska masalasi eng ko'p noroziliklarga, eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan masala edi. 2018 yil davlat dasturiga kiritildi. Va 2018 20 martida, demakki, bu narsa aynan o'sha uy joy sotib olishda Toshkent propiskasi talab qilinmaydi degan bandi tatbiq qilinishi kerak edi, lekin hech qanaqa izoh berilmadi va hayotga ham tatbiq qilingani yo'q. Bir yurist sifatida, O'zbekistonning bosh yurist sifatida deylik, huquqshunos sifatida propiska masalasi, Toshkent propiskasi masalasi fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqlarini buzayotganini tan olasizmi? Ya'ni buzayapti deb ayta olasizmi? Bu propiska masalasi bo'yicha sizga birinchi aytishim kerak bo'lgan narsa, biz mana Adliya vazirligi sifatida ham propiska bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni yengillashtirish bo'yicha juda katta qaror loyihalari va qonun loyihalari ishlab chiqib, hukumatga kiritib, hukumat ma'qullab bugungi kunda qonun bo'lib kuchga kirgan jihatlari bor. Masalan, o'sha propiska bo'lmagan holatda solinadigan jarimalarning miqdori, keyin siz propiskasi bo'lmasa ishga olish, ya'ni mehnat huquqlari bilan bo'lgan holatlar, bular hammasi hozir yo'qoldi. Ya'ni qandaydir propiskaning yo'qligidan natijasida kelib chiqadigan huquqiy oqibatlar nuqtai nazardan ancha yengillashdi. Faqat baribir propiska masalasi bugungi kunda Toshkent shahrida va Toshkent viloyatida propiskaga ega bo'lish majburiyati turibdi. Lekin vaqtincha ro'yxatga qo'yish bo'yicha ham yengilliklar kiritilgan. Masalan, oldin agar e'tibor qiladigan bo'lsangiz, 2 yil oldin siz bu vaqtincha ro'yxatga qo'yishni o'zi juda katta byurokratik to'siq bo'lgan. Bugungi kunda u to'siqlarning o'zi yo'q. Lekin bu albatta biz hozir o'sha propiska sohasidagi keyingi qadamni qo'ymaslikka asos emas. Albatta qo'yishimiz kerak bu qadamni. Keyin konstitutsiyaga keladigan bo'lsa, konstitutsiyada propiska bo'yicha umuman nima deyilgan? Ya'ni O'zbekiston fuqarolari erkin o'sha O'zbekiston hududida harakatlanish huquqiga ega degan. Faqat uni davomini o'qiydigan bo'lsangiz, davomida yozilganki, har qanday cheklovlar qonun bilan belgilanishi kerak. Ya'ni ko'pincha amalda, demak, konstitutsiya qolib, o'sha qonun osti aktlari ishlaydi-da O'zbekistonning tajribasida. Bu tajriba qachongacha davom etadi sizning nazaringizda? Mana aytayapti, Angliyadagi o'sha huquq qonun ustuvorligini bu yerdagi biroz avval nutqingizda ham tilga oldingiz. Yoki Angliya qonunlari tizimi joriy qilinadi. Ya'ni bular deylik o'sha fundamental albatta siyosiy huquqlar, tamal huquqlar, insonning ijtimoiy tamal huquqlari bular. Bularga amal qilinmasa, hozir shu fikrimni oxirigacha yetkazib olishga ruxsat bersangiz, shuning uchun agar shu men aytgan hozir keltirgan moddani davomini o'qisangiz, ya'ni har qanday cheklovlar qonun darajasida belgilanishi kerak degan norma mavjud. Ya'ni qonun osti hujjati emas, hukumat hujjati emas, qandaydir idoraning hujjati emas, qonun bo'lish kerak degan. Va propiska bo'yicha O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilingan. Agar sizning ma'lumotingiz uchun bu qonun Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan ma'qullangan, senat tomonidan ma'qullangan, o'sha qonun darajasida bugungi kunda asoslari bilan turibdi. Qaysi holatda Toshkent shahar, Toshkent viloyatida propiska qilish asoslari deb qonun bilan turibdi. Shuning uchun
formal nuqtai nazardan, konstitutsion huquq nuqtai nazardan men 100% men o'zimga amin bo'lib aytishim mumkinki, bu holatda o'sha konstitutsion talab bajarilgan. Ya'ni qonun asosida o'sha cheklovlar aniq-aniq bayon qilib qo'yilgan. Haligacha mana O'zbekistonda tinch namoyishlar o'tkazish taqiqlangan, bilamiz. Bir ikkita holatlarda demakki, ayrim faollarga qattiq choralar ko'rilganini ko'rdik. Bu siyosiy erkinliklarning doirasi qanchalik kengaytirish kutilyapti? Endi shu bitta narsani aytishimiz kerak, tan olishimiz kerak. Mana masalan, biz ham shu fuqaromiz, shu jamiyatda yashayapmiz. Oxirgi shu 2,5 yilda qanchalik bizning fuqarolarning huquq madaniyati, umuman davlat organlaridan talabi oshganini ko'rishimiz mumkin. Siyosiy qarashlarini ham bemalol ayta olishi, so'z erkinligini tubdan masalan baribir katta ta'sir qilayotganligini, davlat ishlariga ta'sir qilayotganligini fuqarolarimiz huquqlar aynan nuqtai nazardan aytayotgan baralla o'zlarining muammolari bilan o'rtaga tashlayotganligini ko'rishimiz mumkin. Buni men o'ylaymanki, hech kim buni inkor qila olmaydi, chunki biz ham shu jamiyatda yashayapmiz. Mana ommaviy axborot vositalarini bugungi kundagi xatti-harakatlari ham juda yaxshi, ya'ni juda kuchli fuqarolik jamiyati shakllanyapti. Fuqarolik jamiyati davlat bilan birga o'sha muammolar bo'yicha muloqot olib boryapti. Albatta, bu hali jarayon. Hech bir jamiyat buni oxiriga yetmagan. Hamma joyda siz yashayotgan Buyuk Britaniyada ham biz mana o'sha adliya vaziri bilan uchrashdik, Buyuk Britaniyani sudyalari bilan uchrashdik. Ijtimoiy tarmoqlarning qanchalik davlat siyosatiga bo'layotgan ta'sirini gaplashdik. Ya'ni bu jarayon mana bu yangi fenomen sifatida Buyuk Britaniyada ham oxirgi 5 yil ichida juda katta ta'sir kuchiga ega. Shuning uchun siyosiy nuqtai nazardan siz Qonunchilik palatasi deputatlarimizni qilayotgan xatti-harakatlarini ko'ring. Muammolarni to'liq ochiq-oydin o'rtaga tashlab davlat organlari orasida mana o'zimizga masalan juda ko'p bugungi kunda deputatlarimiz tomonidan deputat so'rovlari ko'paydi. 10 barobarga ko'paydi. Juda yaxshi holat, bizning mas'uliyatimizni oshiradi. Kuni kecha borib turib biz korrupsiyaga qarshi o'sha kurashish qo'mitasi, sud huquq masalalari bo'yicha qo'mitasiga hisobotimizni berdik. O'zlarini e'tirozlarini deputatlar bildirdi, aytdi, to'g'ri ochiq oydin bizga oldimizda ko'ndalang qo'ydi. Buni ko'rish masalan qiyin emas. Har qanday odam buni ko'ryapti va biz paytda prezidentni ham chiqishini ko'rdik, deputatlarning qanchalik noroziligini ham ko'ryapmiz shunaqami. Shuning uchun bitta narsani bilish kerakki, katta jamiyat to'g'risida gap ketganda, davlat nuqtai nazaridan gap ketganda, bu jarayonlar siz xohlayotganda yoki men xohlayotganda o'zgarmaydi. U yerda tabiiy qandaydir o'sha oqib o'tadigan jarayonlar bor va biz shu oqib o'tadigan jarayondan biz albatta yashab o'tishimiz kerak. Tushunarli. Islohotlar o'sha siz aytayotgan jarayonlar orqaga qaytmaydigan muqarrar bir nuqtaga keldi deb ayta olasizmi? Ayta olamizmi shunaqa? Albatta, hech qanaqa orqaga qaytmaydi. Bu inson omili bilan bog'liq bo'lgan qandaydir holatlar bo'lishi mumkin. Ya'ni bugungi bo'layotgan masalan, prezident tomonidan belgilanayotgan siyosiy iroda qanchalik mana korrupsiya bo'yicha aytadigan bo'lsak, qonun ustuvorligi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, o'sha siyosiy irodani ko'rib turib biz inson omili bilan bog'liq bo'lgan jihatlari bo'lishi mumkin. Chunki davlat organlarida ishlayotgan katta masalan o'sha nima deydi, katta shu bizni xodimlar, katta nima deydi, raqamdagi xodimlar birdan o'zgarmaydi. Masalan, siz 40 yoshgacha bir xil yashab turib 41 yoshga kirganda birdan o'zgarib qolmaysiz. Uning uchun vaqt kerak. Uning uchun mana talab bo'lyapti. Jamiyatimiz o'zi talab qilganining orqasidan o'zgaryapti. Hokimlarni mana ishlarini ko'ring masalan, boshqa davlat organlarining ishlarini ko'ring. Mana bizni o'zimizdan ko'rishimiz kerak, vazirligimiz. Chunki qarasak, shaffoflik bizda o'zimizga foydasi bor. Ya'ni bizning tizimni nazorat qilishda, korrupsiyaga qarshi kurashda juda katta foydasi bor. Demak, biz bu mexanizmlardan foydalanishimiz kerak. Bularni kengroq yoyishimiz kerak. Albatta, aytishim kerak, tan olishimiz kerak. Har jamiyatga o'xshagan kabi bizda ham muammolar ko'p. Faqat bitta farqi, biz muammolarni o'rtaga tashlab, ochiq-oydin hech qanaqa chetda qoldirayotgan muammoni o'zi qolmadi hozir O'zbekistonda. Shunisi bilan ham bu siz siyosiy jarayonni bu yerda juda katta aktivlashganini ham ko'rishingiz mumkin.